Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. O'quv yili boshida 6-sinf rahbari Maqsuda opa 3-4 oy avval 5-sinfni bitirgan o'quvchilari oldida turardi. U mehrli nigohi bilan ularga boqar ekan, hammalarini birdek yaxshi ko'rishini va ular bilan yana diydorlashganidan mamnunligini aytdi. Bu katta yolg'on edi. Negaki, old qatordagi partalarning birida bukchayib o'tirgan Alisherni o'qituvchi yomon ko'rardi. Maqsuda opa bu bola bilan boshqa o'quvchilari qatorida o'tgan yili tanishgan edi. O'shanda ayol Alisherning boshqa sinfdoshlari bilan o'ynamasligini, doimo kir kiyimda yurishini va undan go'yoki hech qachon yuvinmagandek hid kelib turishini payqagan edi. Vaqt o'tgan sayin muallimaning bu bolaga nisbatan munosabati tobora yomonlashib bordi. Va shungacha borib taqaldiki, ustoz Alisherning yozgan vazifalarini qizil ruchka bilan bo'yab tashlab, tagiga bir baho qo'ygisi kelib ketardi. Kunlardan bir kun o'quv ishlari bo'yicha direktor o'rinbosari barcha o'quvchilarning maktabda o'qishni boshlagan paytidan beri to'plagan tavsifnomalarini, ya'ni xarakteristikasini tahlil qilib chiqishni so'radi. Muallima yomon ko'rgan o'quvchisining shaxsiy papkasini eng oxiriga surib qo'ydi. Boshqa o'quvchilar hujjatlarini o'rganib chiqqach, so'ngida Alisherning qog'ozlarini xohlamaygina o'rgana boshladi va u yerdagi ma'lumotlardan karaxt bo'lib qoldi. Bolakayni 1-sinfda o'qitgan boshqa muallima u haqida shunday deb yozgan edi. Bu tilla bola. Yuzidan, tabassumidan nur yog'ilib turadi. Uyga berilgan vazifalarni toza va bexato bajaradi. Uning yonida bo'lish insonni faqat xursand qiladi. 2-sinfda o'qiyotgan ustozi esa bola haqida shunday fikr bildirgan edi. Alisher boshqalardan yaxshi jihatlari bilan ajralib turadigan va do'stlari orasida hurmati baland bo'lgan o'quvchi. Faqatgina oilasida bir muammo bor. Onasi tuzalmas dard bilan kasallangan va bola o'z uyida o'lim bilan kurashayotgan odam istiroblarini kuzatib yashaydi. 3-sinf o'qituvchisining yozganlari yanada achinarli edi. Onasining o'limi bola ruhiyatiga juda qattiq zarba bo'ldi. U bor kuchi bilan o'qishga harakat qilyapti. Biroq otasini Alisherning hayotiga nisbatan qiziqishi so'ngan. Agar choralar ko'rilmasa, bular bolaning o'qishiga yomon ta'sir ko'rsatishi mumkin. 4-sinf o'qituvchisi esa quyidagilarni yozgan edi. Bola juda lanj, o'qishga umuman qiziqishi yo'q. Ko'pincha darslarda uxlab qoladi. Barcha tavsifnomalarni o'qib chiqqan Maqsuda opa o'zining Alisherga bo'lgan munosabatidan uyalib qoldi. Vijdoni qiynay boshladi. Bu voqea esa uni yuragini battar ezib yubordi. Yangi yil arafasida barcha o'quvchilar unga zar qog'ozlarga o'ralgan turli sovg'alarni hadya qilishardi. Ustoz yoqtirmagan bolaning sovg'asi esa dag'al, jigarrang qog'ozga o'ralgan edi. Muallima Alisher bergan o'ramdan bir nechta toshlari tushib qolgan oddiy bilak uzukni va bor yo'g'i chorak qismgacha to'la bo'lgan atir shishasini chiqarganda boshqa o'quvchilar sinfdoshining ustidan kula boshladilar. Biroq Maqsuda opa o'zini yo'qotib qo'ymadi. Va juda chiroyli bilak uzuk ekan, dedi va qo'lidagi atirni ochib bilagiga sepib oldi. Bu bilan u sinfda ko'tarilgan kulgini so'ndirgan edi. Shu kuni Alisher darslardan keyin ushlanib qolib ustozining yoniga keldi va "Bugun sizdan onamning hidi kelyapti. Rahmat," deb chiqib ketdi. O'quvchisi ketgandan keyin Maqsuda opa uzoq yig'ladi. Shu kundan boshlab muallima bolalarga adabiyot va yozuvdan tashqari mehr-oqibatni, insoniylikni ham o'rgata boshladi. Bunday ta'limot boshlangandan so'ng, ozmuncha vaqt o'tgach Alisherning hayotga qiziqishi qayta boshladi. O'quv yili yakuniga borib, u eng yaxshi o'quvchilar qatoridan joy oldi. Maqsuda opa hamma o'quvchisini birdek yaxshi ko'rishini takrorlaganda, aslida eng sevimlisi va qadrlisi Alisher edi. Oradan bir yil o'tgach, Maqsuda opa endi boshqa bolalarga tarbiya berar edi. Bir kuni u sinf xonasi eshigi tagida xat topib oldi. Maktub Alisherning qo'li bilan yozilgan edi.
Siz meni o'qitgan o'qituvchilar ichida eng yaxshisiz. 5 yil o'tgach, u sobiq o'quvchisidan yana bir maktub oldi. Va unda Alisher kollejni yaxshi baholarga bitirib, talabalar orasida 3-chi o'rinni olgani haqida yozilgan edi. Va Maqsuda opa uning hayotdagi eng yaxshi ustozi ekanligini ta'kidlagandi. Oradan 4 yil o'tib muallima sevimli o'quvchisidan yana bir maktub oldi. Alisher barcha qiyinchiliklarga qaramasdan universitetni a'lo baholarga bitirayotgani haqida va ustozi bolaga hayotida dars bergan boshqa ustozlar ichida hali ham unga eng yaxshisi ekanligi haqida yozgan edi. Yana 4 yildan so'ng esa navbatdagi maktub keldi. Unda Alisher universitetni yakunlagach, bilimi doirasini yanada oshirishga bel bog'lagani va juda yaxshi natijalarga erishgani haqida yozilgandi. Uning ismi sharifini esa doktor so'zi bezab turardi. Bu xatida ham sodiq o'quvchi ustozini umrida unga ta'lim bergan eng yaxshi o'qituvchi ekanligi haqida satrlar bitgan edi. Vaqt o'tib borardi. Xatlarining birida Alisher bir qiz bilan tanishganligi va unga uylanish niyatida ekanligi haqida ma'lum qilgan edi. Yigit otasi 2 yil avval olamdan o'tgani haqida bildirib, Maqsuda opasidan to'yda kuyovning onasi o'rnida bo'lishini iltimos qildi. Muallima albatta bunga rozilik berdi. Alisherning to'yi kuni Maqsuda opa o'sha bir necha yil avval hadya sifatida olgan toshlari yetmaydigan bilaguzukni taqib, xuddi unga sovg'a qilingan atirdan sotib oldi. Ular quchoq ochib ko'rishdilar va Alisher o'ziga qadrli iforni his etdi. Menga bo'lgan ishonchingiz uchun rahmat ustoz. Menga odamlarga kerakliligim va kimgadir ahamiyatli ekanligimni sezishimga imkon berganingiz uchun o'z kuchlarimga ishonishni, yaxshini yomondan ajratishni o'rgatganingiz uchun rahmat. Muallima ko'zlarida yosh bilan sevimli o'quvchisiga javob berdi. Adashyapsan. Men senga emas, aksincha sen menga hamma narsani o'rgatding. Men sen bilan tanishgunimga qadar odamlarga qanday ta'lim berish kerakligini bilmagan edim.